Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, aziz obunachilar. Navbatdagi ishimiz tayyor bo'ldi. Zолотой dub alyumin profiliga veranda tayyorlaganmiz. Xudo xohlasa juda go'zal holatda chiqdi. Har doimgidek shartlankalar to'qilgan, 2 qavat oynaga. Bu shartlankamiz 2 qavat oynaga bo'ladi. Ustida o'ralgan holatda mana ustunlari. Mana shu oynasi yodviga yodvi bo'ldi, shuning uchun bunaqa to'qroq ko'rinyapti. 2 qavat oyna, ikkalasi ham yodvi bo'lgan. Bu yerda ikkita eshik, 5 ta rom bor. Eshiklarda ham mana yonida qo'shimcha romi bor. Xohlasa juda go'zal holatda chiqdi. Pastlari alkafon bo'lgan. Bu tomonlarni ham o'zimiz qilganmiz, video obzorlari chiqqan. Bu oqqa yod bo'lgan oynasi, shunga boshqacha ko'rinadi. To'la eshiklari ham bor. Xo'sh, Marhamat tumani, Andijon viloyati Marhamat tumanidamiz, O'qchida. Xo'sh, ruchkalari doimgidek baquvvatdan, nigirovkalari go'zal holatda. Materiali ham Akfani o'zidan chiroyli. Tolalari, ustullari alkafon bilan o'ralgan holatda. Go'zal holatda bu ichkaridan ko'rinishi. Ichkarida ham xudo xohlasa juda salqin havo bo'lib qoldi. Ruchkalari ham mana oqimning kattasidan. Bu yerda portichkasi bor. Aylanishga. Ichkaridan ham tashqari yaxshi ko'rinadi. Bemalol. Podokonnilari bor. Bemalol murojaat qila olasizlar. Vodiy bo'ylab dastlabki ustanobka hammasi ichida. Описание nomer qoldiramiz. Bemalol murojaat qila olasizlar. Ishimiz yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Xohlasa yana chiroyli chiroyli ishlar obzor qilib boramiz. Kanalimizga podписка bosib qo'yinglar. Rahmat.